Zamonaviy poytaxt taraqqiyoti faqat yangi binolar bilan emas, avvalo aholi uchun yaratilgan imkoniyatlar va hayot sifati bilan o'lchanadi. Prezidentimiz rahbarligidagi islohotlar Toshkentni inson kapitali, raqamli xizmatlar, yashil iqtisodiyot va zamonaviy infratuzilma uyg'unlashgan megapolisga aylantirishga qaratilgan. Endi bu maqsadlar Toshkent 2030 strategiyasida aniq vazifalar bilan mustahkamlandi. Hujjat xalq deputatlari Toshkent shahar kengashida ma'qullandi. Toshkent yurtimizning yuragi, yashil va innovatsion megapolis, yangi O'zbekistonning strategik taraqqiyot va yuksalish nuqtasi. Bugungi poytaxt nafaqat ma'muriy markaz, shuningdek har bir fuqaroning salohiyatini ro'yobga chiqarish uchun keng imkoniyatlar eshigini ochayotgan, inson qadri bosh mezonga aylangan zamonaviy shahardir. Milliy strategiyamizning ustuvor maqsadlari Toshkent qiyofasida yaqqol namoyon bo'lmoqda. Inson kapitali va sifatli ta'lim, iqtisodiy qudrat va investitsiyalar, adolatli va kuchli mahalla, yashil iqtisodiyot va ekologik sokinlik shular jumlasidandir. Har bir sohada yetakchi bo'lgan hududda ilm-fan, kasb-hunar rivojlanadi. Sayyohlar va xorijiy investitsiyalar oqimi ko'payadi. Mahallalar obod bo'lib, aholi farovonligi oshadi. Bularga erishishda mamlakatimizning 2030-yilgacha bo'lgan taraqqiyot strategiyasi muhim o'rin tutadi. Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining 26-sessiyasida Toshkent shahrini 2030-yilgacha rivojlantirish strategiyasi muhokama qilindi. Bu strategiya albatta O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 16-fevralda chiqqan farmoni asosida ishlab chiqilgan. Bu respublika bo'yicha strategiya edi. Asosiy maqsad shuki, har qanday strategiya yoki konsepsiya davlat bilan xalq o'rtasidagi ijtimoiy shartnomani bir ko'rinishi deb qaraladi. Toshkent shahri respublikamizda o'zining taraqqiyoti bilan boshqa hududlardan ancha ajralib turadi, chunki bu yerda sanoat rivojlanishiga katta e'tibor qaratilgan. Sanoat rivojlanishini kattaroq templar bilan o'sishi mo'ljallangan. 2030-yilga bugungi kundagi ko'rsatkichdan 2.2 barobar o'sishi sanoatga mo'ljallangan. Ikkinchisi, har bitta rayonni ixtisoslashiga katta e'tibor berilgan. Biz yaqinda agar xalqaro savdo tashkilotiga a'zo bo'ladigan bo'lsak, jahon savdo tashkilotiga, bu yerda ixtisoslashuv shunga olib keladiki, biz har bitta ixtisoslashgan hududni, ixtisoslashgan mahsulotga qarab turib, kerakli sertifikatlarni kerakli joyda tezroq olishga harakat qilamiz. Chunki jahon savdosini qilish uchun eng muhim bo'ladigan narsa bu kerakli ruxsatnoma va sertifikatlarga ega bo'lish kerak. Ijtimoiy turli dasturlarni ishlab chiqish va amalga oshirish bo'yicha alohida bir programma tuzishga kelishib oldik. Sessiyada 19 ta masala muhokama qilindi. Poytaxtimizda har bir sohada erishilgan yutuqlar va oldindagi rejalar haqida ma'lumot berildi. Toshkent 2030 bo'yicha ham alohida shu narsani ko'rdikki, eng hozirgi kunda ko'proq natija berayotganlardan biri bu turizm, iqtisodiy samaradorlik, tadbirkorlik va ta'lim. Ta'limda ham o'sha maktabgacha ta'limdagi yoshlarning qamrovi, kasbiy ta'limga maktab yoshlarning qamrovi, ana shu tadbirkorlikda soni hamda sifati kengayotgan. Turizmda yo'nalish bo'yicha esa turizm orqali shu ko'proq turistlarni jalb qilinadi. Bu albatta hammasi iqtisodiy samaradorlikka ta'sir qiladi va hozir bularni natijasi bor ekan deb to'xtab qolib emas, 2030gacha bularni yanada rivojlantirish bo'yicha yana muhokama qilib oldik. Infrastruktura shunchalik yaxshilandiki, o'zimizni masalan avtohaydovchilarimiz ham va transportda yurgan insonlar ham o'z vaqtini yo'qotmaslik, tirbandlikda turmayotganligini 20-30 daqiqadan bu yengillikka olib kelganini va masalan shu yo'lda ketayotgan masalan talabalar ham, ishchilar ham vaqtida ishga yetib borayotganini, o'qishga yetib borayotganini o'zlari masalan muloqot jarayonida o'z fikrlarini bildirdilar. Bundan tashqari ayrim sohalarda yechimini kutayotgan masalalar ham ko'tarildi. Muhtaram prezidentimiz ana shu 100 ta taraqqiyot strategiyasida birinchi masaladan bittasi xalq roziligi degan katta bir falsafani o'rtaga tashladilar. Bu tinchlik bilan bog'langan, xotirjamlik bilan bog'langan, insonni yashash darajasi, turmush tarzi bilan bog'langan. Darhaqiqat shunday ekan, bizni xalq sayladimi, demak, xalq oldida biz ham o'zimizni vijdonan adolatli, haqqoniy ularning talab va takliflarini o'rganib, ularni o'sha murojaatlariga, qalblariga, ruhlariga iliqlik olib kelsak, biz baxtiyor deb hisoblaymiz o'zimizni. Yangi O'zbekiston va go'zal poytaxtimiz Toshkentning taraqqiyot strategiyasi shunchaki raqamlar yoki rejalar majmuasi emas. Bu har bir fuqaroning orzu-umidlarini haqiqatga aylantirishga qaratilgan ezgu harakatdir. Taraqqiyot strategiyasi bu kelajak avlodlar uchun mustahkam poydevor. Biz birgalikda nafaqat go'zal shaharlarni, balki inson qadri ulug'lanadigan har bir shaxs o'z salohiyatini to'liq namoyon qiladigan farovon jamiyatni barpo eta olamiz. Zero xalq rozi bo'lsa, ishda unum, hayotda baraka va kelajakka ishonch bo'ladi.